Bitta kafta ichida milliardlab mikroorganizm bor va o'sha mikroorganizmlar o'simliklarni himoya qiladi va o'simliklarning o'sish rivojlanishiga juda katta ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bilasizlarmi? Ko'pincha fermerlar juda katta xato qiladi. O'simliklarga faqat NPK shu o'g'itdan foydalansak yaxshi hosil beradi deb o'ylaydi. Lekin mana shu tuproq tarkibida nafaqat o'g'it, makro mikroelementlardan tashqari bu mikroorganizmlar ham bor. Nimaga e'tibor berish kerak? Mikroorganizmlar juda katta ahamiyatga ega. Tuproqni unumdorligini oshiradi, o'zlashtirmaydigan makroelementlarni o'zlashtiradigan holga aylantiradi va tuproqni unumdorligini oshirishga yordam beradi. Bitta kafta ichida milliardlab mikroorganizm bor va o'sha mikroorganizmlar o'simliklarni himoya qiladi va o'simliklarning o'sish rivojlanishiga juda katta ta'sir ko'rsatishi mumkin.